Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa bugundan mana bomba yangiliklar. Mana sapoylarimiz chiqqan. Xitoy original har xil modellari bor. Mana iplisi bu modeldan bor mana. Mana bunaqangi modellari bor. Sap tagi qora. Mana bularni ko'ring, mana modellardan. Bu modellardan bor. Razmerlari. Xo'p, razmerlari 36 dan 41 gachalik razmer, 6 talik. Pachka olganga, korobka olganga, mana korobkada 6 ta bo'ladi. Xitoy original, mana o'zim korobkalarini firmasini ham ko'rib olishingiz mumkin mana. Haqiqiy original firma Lux. Bular korobkaga 100 ming so'mdan, dona 130 ming so'mdan beryapmiz. Xitoy originali. Xitoy tepapaslarimiz bor, Xitoy kilolilarimiz bor. Utkalar. Dona 130, korobkaga 100 mingdan beryapmiz korobka. Bular Xitoymi? Xitoy, original Xitoy. Kurtkalar bor, Xitoy kurtkalar, balachalarga, kattalarga. Turdan bular hammasi kiloga 185 ming so'mdan, optim 10 kilodan oshiq olganga 165 ming so'mdan beramiz. Mana kilosini. Pachka narxida mana shu bittasi 75-80 ming atrofi chiqyapti, mana shu troykalarini, 3 talik futbolkasi. Bu buni modeli zamon yonboshga qadr degan model bu. Keyin mana bularimiz bor mana. Bitrovkachalar, balachalarga, qizlarga ham bor bundan. O'g'il bola, qiz bola. Kurtkachalar bor. Hammasi optim 165 ming so'mdan, kiloga 185 ming so'mdan. Optim kami 10 kilo. 10 kilodan oshiqqa 165 dan beraveramiz. Mana troykalar, futbolkasi, sumkachalari bilan, sumkachasi, ishtoni, futbolka и tepasi. Mana bunaqangilar bor, sumkachali. Bu ham troyka mana. Futbolkasi bor, shimi bor, shimini ham yonida bunaqangilar, palasalari bilan. Eng yangi modellar, asl tovarlar yo'q bu yerda. Hammasi yangilik modellar. Bular dvoyka, dvoyka bor, troyka bor, mana balajonlarga. Razmerlari 1 yoshdan 5-6 yoshga razmerlar bor. Mana. Bular 10 kilodan oshig'iga xohlagan tanlab olsin, aralash qilib olsin, xohlagan odam pachka-pachka olsin. 10 kilodan oshig'iga 165 ming so'm, kiloga 185 ming so'mdan beryapmiz. Jinsi qizlarga mana ko'ylakchalar, dvoykalar, mana qizlarga mana bunaqa troykalari bor mana. Mana futbolkachalarida ham rasmlari bilan. Haqiqiy Xitoy original yangilik modellar. Bunaqa kamzilchalarimiz bor mana. Mana kamzilchalarimiz. Kamzilchalarimiz ham hammasi narxi bir xil. Aralashga ham olishinglar mumkin. Bularimiz ham mana troyka, futbolkachasi ham bor. Troyka zamochkali, pistonli bor. Mana bular ham troyka futbolkasi ham bor mana ichida. Mana ichida futbolkalar bor. Yana yangiliklar kelyapti, xudo xolasa ertalab yana yangiliklar ham bo'ladi. Ularni video qilib tashlaymiz inshaalloh. Kurtkalarimiz ham mana. Kurtkalardan xudo xolasa katta partiya kelyapti yangiliklarimiz. Inshaalloh. 10 kilodan oshiqqa 165 dan beramiz. Qo'rqmay zakaz qilaverasizlar. Kilo olaman deganga kiloga 185 mingdan, lekin dastavka faqat 10 kilo oshiqqa dastavka qilamiz. Shuni inobatga olinglar. 10 kilo oshiq bo'lsa dastavka qilamiz. Bundan kamiga dastavka yo'q. Kelib olishinglar mumkin donachilar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbi savdo kompleksida savdo qilamiz. Telefon nomerlari ekranda qoldiryapmiz. 91 097 55 55 raqamiga murojaat qilasizlar. 88 894 55 55 raqamiga murojaat qilasizlar.